Ben şunu alıp oraya gittim aslında. Bir yeriyle avukat ötüp gitti. Ya. Ama yaxşı olardı. Süt geldi. O'zbekiston Respublikasi nomidan sudlanuvchi Sattori Otabek Abdulxon Nazoda ayblovning 3-epizodi bo'yicha, ya'ni jabrlanuvchi Narbayeva Nasiba Tashlimirovani xafa qilganligi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 140-modda 3-qismi A-moddasi bilan ayblovning 4-epizodi bo'yicha, ya'ni Ko'charov To'xtamish Nurullayevichga ayblovning 6-epizodi bo'yicha, ya'ni Xudoyqulov Ashur Jabborovichga nisbatan hamda ayblovning 7-epizodi bo'yicha jabrlanuvchi Qursanov Zokirjon Marqulovichga nisbatan takroran tovlamachilik hamda haqorat qilganlik epizodlari bo'yicha sudlanuvchi Sattori Otabek Abdulxon Nazodaning qilmishida Jinoyat kodeksi 140-modda 3-qismi A-moddasi, Jinoyat kodeksi 165-modda 2-qismi A-moddasida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybsiz deb topilsin va bu moddalar bilan uning harakatlarida jinoyat tarkibi bo'lmaganligi sababli oqlansin. Sudlanuvchi Sattori Otabek Abdulxon Nazoda O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 165-modda 3-qismi A-moddasida hamda Jinoyat kodeksi 139-modda 3-qismi A-moddalarida nazarda tutilgan jinoyatlarni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Sudlanuvchi Sattori Otabek Abdulxon Nazodaga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 165-modda 3-qismi A-moddasi bilan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 57-moddasini qo'llab 6 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Sattori Otabek Abdulxon Nazodaga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksi 139-modda 3-qismi A-G bandlari bilan 1 yil 6 oy muddatga sutkaning muayyan vaqtida, ya'ni kech soat 22:00 dan ertalab soat 6:00 qadar yashash joyidan chiqishni cheklashdan iborat ozodlikni cheklash jazosi tayinlansin. Sudlanuvchi Sattori Otabek Abdulxon Nazodaga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 59-modda 3-qismi hamda 61-moddalariga asosan tayinlangan jazolarning qisman qo'shish orqali uzun kesil 6 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Sudlanuvchi Sattori Otabek Abdulxon Nazodaga nisbatan tayinlangan jazoni umumiy tartibda koloniyalar to'xtattirish belgilansin. Sudlanuvchining ehtiyot chorasi asilcha qamoqda qoldirilsin. Jazoni o'tash muddati 2021-yil 30-noyabr kunidan boshlab hisoblansin. Ashoviy davrida e'tirof etilgan jinoyat ishlari bo'yicha Muzrabot tuman sudi
aşağı idarelerini saklaş konusunda satın etmeyen Bardona Vivo X 50 usullu kol telefon aparatı kanuni egesi cabrılan uçu durayıp lojinge kaytarılsın. Bardona Redmi 5 virüs usullu telefon aparatı hem de Bardona Zotek usullu kompüter prosesleri kanuni egesi sudlan uçu Sattori otelikke kaytarılsın. Hem de Termiz şehirdeki hususi Natalya Fuller'dan şunlar için adayız. Baba Kulüp Kanra Hüdayımı Murat Miştokan'dan 2020 yıl 2. yıl günü Kaşı 03-27-69 eski son investor buna tasdiklenen Termiz Eko Express Loyha masuliyeti çekilen cennet rahatları Şatılat Tolkun 63 bilen Sattori otelikke Duman Nazada ortasında tutulgen Termiz şehir Marifat Mahallası, İstiklal Köçesi, 6. üyde joylaşken 42. rakamlı kvartiranı Sattori Otabek Abdüman Manzo'daki sotganligi bo'yicha tuzilgan oldi sotish shartnomasi haqqi emas deb topilsin. Termiz shahridagi xususiy notarial faoliyatda shug'ullanuvchi notarius Boboqulov Farmon Hayitmurod Ustaxondan 2020 yil 2. yil kuni kesha 03-27-70 SV sonli Vestor bilan tasdiqlangan Termiz Eko Express loyiha mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari Shapolat Tolqin Xaltoji uchun sudlanuvchi Sattori Otabek Abdumon Nazoda o'rtasida tuzilgan Termiz shahar Ma'rifat mahallasi Istiqlol ko'chasi 6-chi uyda joylashgan 44-chi sonli kvartira Sattori Otabek Abdumon Nazodaga sotganligi bo'yicha tuzilgan oldi sotish shartnomasi haqqi emas deb topilsin. Turar joy oldi sotish shartnomasi taraflar dastlabki holatiga keltirilsin. Hamda Termiz Eko Express loyiha mas'uliyati cheklangan jamiyat rahbari Shapolatovdan sudlanuvchi Sattori Otabek Abdumon Nazoda foydasiga jami 234,835,000 so'm undirilsin. Ashoviy davlat deb e'tirof etilgan 8 dona paketlar Sattori Otabek Abdumon Nazodaning qo'li va kiyimlari olingan kimyo ishlovi berilgan namunalar solingan paketlar tegishli tartibda yo'q qilish belgilansin. Jinoyat ishiga qo'shilgan jami 28 dona DVD disklar doimiy ravishda jinoyat ishi bilan birgalikda saqlansin. Sudlanuvchi Sattori Otabek Abdumon Nazodadan sud majlisini video konferensiya orqali rejimda o'tkazish bilan bog'liq xarajat, ya'ni 183,750 so'm solidar tartibda O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining shaxsiy hisobotlariga undirish belgilansin. Taraflarga yetkazilgan ma'naviy zararlar undirish masalasida asoslantirilgan hujjatlar ilova qilingan holda fuqarolik ishi yuritish tartibida fuqarolik sudlariga da'vo arzida murojaat qilish huquqlari tushuntirilsin. Hukmdan norozi tomonlar hukm e'lon qilingan kundan boshlab 20 sutka ichida sudlanuvchi esa hukm o'chirma nusxasini olgan kundan boshlab shu muddat ichida Surxondaryo viloyat sudiga apellyatsiya tarqatishga prokuror protest bildirishlari mumkin. Raislik qiluvchi Abdurahimov xalq maslahatchilari Xolitov hamda sud xodimlari iborat tartibda sud hay'ati alohida xonadan tutsa ham chiqardi. Ya'ni sud hay'ati mazkur jinoyat yuzasidan jinoyatlarning sabablari hamda sodir etilishi mumkin bo'lgan shart-sharoitlarni bartaraf etish to'g'risida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 298 moddasi tartibida sudlanuvchi istiqomat qilgan Termiz shahar Ma'rifat mahalla fuqarolar yig'ini raisiga hamda O'zbekiston Respublikasi birlashgan mustaqil jurnalist blogerlar matbuot markazi rahbariyatiga xususiy ajrim chiqarish bilan munosabat bildirishni lozim topadi hamda sud hay'ati dastlab tergov organi tomonidan ya'ni tergov organi tergovchisi Surxondaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi huzuridagi tergov boshqarmasi tergovchisi va Mamat Murodov tomonidan sudlanuvchini ya'ni ayblanuvchini ayblov ortiqcha malakalanganligi sababli xususiy ajrim chiqarish bilan munosabat bildirishni lozim topadi. Sudlanuvchi Sattori Otabek Abdumon Nazoda sud hukmi tushunarlimiki taraflarda sud hukmi tushunarlimi jabrlanuvchilar sudlanuvchilar kimyo taraf prokuror sud hukmi tushunarlimi Hammasi yaxshi bo'ladi.
Fuqarolar hozir ta'mir xizmati bo'yicha mana zalda tartib saqlab turibsizlar. Hammasi. Hammasi yaxshi bo'ldi. Saqlab o'tirib turibsizlar, aka, hozir ta'mir xizmati. Iltimos sizlarda. Iltimos. Tunda agar nima bo'lsa, keyin apellyatsiya beraverasiz. Shunaqa. Nasim Xolov. Iltimos dedi. Qanday bo'lguncha? Voy, adam katta o'zini. Hozir bizga